Samarqandda bankomatni o'marmoqchi bo'lgan shaxslarning niyatlari amalga oshmay qoldi. Aksincha, ular qo'lga olindi. 2023-yilning 31-mart kuni tungi soat ushlar atrofida 3 nafar noma'lum shaxs yuzlarini tibbiy niqob bilan berkitgan holda, davlat raqam belgisi bo'lmagan qora rangli Tracker rusumli avtomashinada Samarqand shahri Buyuk Ipak yo'li ko'chasi 65-uyning oldida o'rnatilgan Aksionerlik tijorat Turon banki Samarqand viloyat filialiga tegishli bo'lgan bankomatni o'marmoqchi bo'lishgan. Uchovlon fuqarolarga plastik kartalardagi pullarni naqd qilib berish uchun xizmat ko'rsatuvchi ushbu bankomat shoxobchasiga kelib, bankomatni elektr quvvatlashdan uzgan va buzish yo'li bilan bankomat ichida bo'lgan 323 million 290 ming so'm naqd pullarni yashirin ravishda talon-taroj qilmoqchi bo'lgan. Ularning baxtiga qarshi, shu vaqtda bankomat tarmoqdan uzilganligi haqidagi signal ishga tushib ketgan. Natijada, Samarqand shahar qo'riqlash bo'limiga berilgan ogohlantiruvchi chaqiruv asosida qo'riqlash bo'limi xodimlari voqea joyiga yetib kelishgan. Xizmat avtomashinasining ogohlantiruvchi tovushlarini eshitgan bu kimsalar o'g'irlik jinoyatini oxiriga yetkazmasdan hodisa joyidan g'oyib bo'lishgan. Xalqimiz orasida qing'irishning qiyig'i 40 yilda ham chiqadi deb bejizga aytishmaydi. Oradan 2 kun o'tmasdanoq uchovlon qo'lga olindi. 2023 yil 26 mart kuni ikkita o'rtog'im bilan birga Tracker avtomobilini ijaraga oldik. Va kechqurun soat 2-3lar atrofida bankomat yoniga keldik. Bankomatni o'rgandik. Qimlatib ko'rdik bankomatni. O'yladik, oson deb chiqib ketdik. So'ng 2023 yil 31 mart kuni yana qaytib keldik. Mashinani yana ijaraga oldik. Bankomatni yiqitdik. Olib chiqadigan paytimiz sinyalizatsiya ishlab ketdi. Va taylab qochib ketdik. Yoshlik qo'ydim. Kim qilmoqchi bo'lsa qilib o'tirmanglar, foydasi yo'q. Bizlar ham qo'lga tushamiz deb o'ylagandik. Kechiringlar, uzr. Pushaymonman qilgan ishimdan. Endilikda ular qilgan noqonuniy harakatlari uchun qonun oldi javob berishadi. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashab Ulyashev, Samarqand.